Bu Turkiyani Uzdokan kompaniyasini mahsuloti hisoblanadi. Necha yildan beri bu O'zbekistonda ishlab, o'zini oqlab kelayotgan diska barana hisoblanadi. Assalomu alaykum, hurmatli Agroto Holding obunachilari. Mana bugun 18 sentyabr 2025 yil sanasi bilan akamizga diska barana berib yuboryapmiz. Ma'lum bir shartlar bilan. O'zi traktorda ham yangi olgan ekansiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Qancha muddatga, xudo xohlasa, endi qilib berasiz bunday? Muddatga shu 3 yilga, xudo xohlasa, 3 yil muddatda o'sha kelishilgan shartnoma asosida qilib beramiz. Shu tashkilotga rahmat. O'ylagandan oldin muddatda yetkazib beryapti texnikani. Hech qanaqa qiyinchilik bo'lmadi. Qiyinchilik Keldi, bo'lmadi. ishingiz Keldik, bitdi, xudo ishimiz xohlasa. bitdi, olib ketyapti. Buni garantiyalar ham beramiz, xudo xohlasa, xohlasa. Yaxshi kunlarga ishlating. Aytganingiz O'sha nima niyat qilib olib ketayotgan bo'lsangiz, hammasini ijobat Xudo bo'lsin. xohlasa. Yaxshi Rahmat, kunlarga sizlarga ham ishlating. Rahmat. Kelaverasizlar. Pastda nomerlarimiz bor. Mana shu Toshkentga ketyapti bu. Yo'q, Buxoroga ketadi. Buxoroga ketyapti ekan. Xohlaganlar, pastda nomerimiz bor. Nomer yozib qoldirsanglar, o'zimiz ham aloqaga chiqamiz.